Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост ni tayyor пристань imizni sotdik. Bugun число 26 mart 2026 yil Qashqadaryodan kelib oldilar. Qashqadaryoni qayeri, tog'a? Chiroqchidansiz, to'g'rimi? Пристань ma'qul bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Hamma joydan arzon, chiroyli qilib berdikmi? Qashqadaryodan kelib oldingiz, to'g'rimi? Adres Samarqand, Jomboy. Mana 15 lik Lasetti ballonlar, amortizator, ресор bo'ladi. Taglari por, решётка olinib qo'yiladigan, 1 tonna, 1,5 tonna bossa bo'ladi. Adres Samarqand, Jomboy. Katta trassani ustida mana наличие da tayyor пристань imiz bor. Заказ asosidan ham taxlab beramiz. Mana bu yerda краска ish bo'lib turgan jarayoni mana. Adres Samarqand, Jomboy, 26 mart 2026 yil. Tog'a, ma'qul bo'ldimi? Ma'qul, ma'qul. Mayli, aka, yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat sizga. Mayli. Akajon, siz ham klientsiz, to'g'rimi? Siz qayerdan, aka? Jizzax viloyati, Baxmal tumanidan. Jizzax viloyati, Baxmal tumanidan. Hozir siz bundan keyin siznikini chiqaramiz, to'g'rimi? Mana bu akanikini taxlayapti ustalar. Mana bu ham bir мост i. Mayli, tog'a, yaxshi kunlarga ishlating. Mayli, sog' bo'ling.